ishonaman. Bugungi kun kechagidan a'lo bo'lishiga. Boshqacha bo'lishi mumkin ham emas. Boshqacha bo'lsa faqat u ajib, undan-da a'lo, undan-da go'zal va xush bo'lishi aniq. Ishonaman. Bo'ladi. Hammasi o'z qo'lingizda. Bu qanday o'tishi faqat o'zingiz, o'z istagingiz va shijoatingizga bog'liq. Bugun g'alaba qozonamiz. Qozonamiz. Kecha ham kulgansiz, bugun ham kuling. Kechagi sinovlar bugungi samaralar uchun munosib darslik. Hammasi faqatgina yaxshilik uchun xizmat qiladi. Ular toblaydi, ular charxlaydi. Demak, siz bugun kuchlisiz. Irodali, siz ulug' millat avlodi bo'lgan inson. Bugun sizni zafarlar kuchiga ishonchim komil. Qancha yutuqlar bo'ldi? Yana qanchasi oldinda? Bugundan boshlang olg'a yurishni. Qo'lingizdan keladi. Men buni bilaman. Va siz ham ishoning. Hammasi yaxshi. Hammasi a'lo bo'ladi. Ishonsangiz bo'lgan. Ishoning. Siz go'zalsiz, siz a'lo. Sizga bugun go'zalliklar ro'baro. Siz azizsiz, siz sevimli, siz suyukli va qadrli inson. Mana ajoyib kun, zavqlaning. Barcha quvonch sizda bo'lgan, bor va bo'ladi. Siz baxtingizga erishasiz. Qaddingizni tuting. Aslo bo'sh kelmang. Ertalabdan kayfiyatni balandda ushlang. Jayrang, quvnang, orzular tuzing. Yangi kun, yangi hayot, yangi orzular. Qisqa bu hayotda baxtiyor yashang. O'zingizni hurmat qila biling. Bugun sizga sog'lik va omad. Qalbingizga xotirjamlik hamroh bo'lsin. Ishingiz baroridan kelsin. Fayzingizni bersin. Bag'ringizni hamisha aziz insonlar to'ldirsin. Siz baxtiyorsiz. Ishonaman.